Assalomu alaykum, kuzatuvchilari. Kaliforniya yong'in o'lchang jihozlari mashg'ulot Ergash Kaliforniya o'lchanglari bilan shug'ullanaman hamda daromad qilaman. Ko'p videolarda esdan chiqib qolyapti. Aka, adresni aytmayapsiz deyishyapti. Adresni aytib qo'yamiz. Farg'ona viloyati, Qo'qon shahrida bizim joyimiz. Va buni mana shu o'zimizdan hozir Gaypandan заказ qilishgan 8 tonna. Hozir mashina kelgan, yuklash jarayonini boshlaymiz. Ko'p savollar bo'ladi. Aka, tushunmaganlar bor ekan, foydalanmaganlar bor ekan. Aka, biogumus nima deydi? Bu biogumus mana shu Kaliforniya o'lchanglari gongda qayta ishlab beradi. O'shandan chiqqan o'g'it biogumus deyiladi. Biogumus bu ekologik toza mahsulot bo'lib, o'simlikni tez rivojlanishi, tomir ochishini rivojlantirib beradi. Hamda uni yordamida yetishtirilgan har qanday meva sabzavotlar inson salomatligiga ziyon yetkazmaydi. Keyin hosildorlikni ham 15-20 foizga oshirib beradi. Pishishini 10 kun, 15 kun vaqtga surib beradi. Mana kelishilgan holda mana упаковка larni ham boshlaganmiz. O'zimiz brendimiz chiqarganmiz, Sharq Biogumusni. Xohlovchilarda упаковка da, xohlovchilarga qopda yetkazib beryapmiz. Agarda kimgadir shunaqangi biogumuslar kerak bo'lsa, ekranimiz ostidagi telefon raqamlariga telefon qilishlari mumkin hamda bitta like, подписка sini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan biz. Sog' bo'linglar, salomat.